Bismillahirrohmanirrohim. Bugungi darsimiz sonlar haqida bo'ladi. Mana bu sonlar. Bu sanoq sonlar. Birinchi, ikkinchi, uchinchi bor-ku. Bu esa oddiy son. 1, 2, 3 degi. Xo'p, bu sonlar ham ikki qismga bo'linadi. Nima jihatdan ikki qismga bo'linadi deyilsa, jins jihatidan. Muannas va muzakkar. Mana muannas bizga ma'lum. Oxirida toy marbutasi bo'lsa, bu muannaslik alomati bo'lar edi. Bu sonlarda ham xuddi shunday. Vahidatun mana muannasga nisbatan bir degani. Vahidun bir muzakkarga nisbatan. Isnani ikki, isnatani bu ham ikki faqat muannas. Bu qatordagi muannas, bu qatordagi muzakkar. Tushunali? Salasun uch, salasatun bu ham uch. Arba'un, arba'un to'rt, arba'atun to'rt. Xo'p, oxirgi toy marbuta qo'shib qo'ysak bo'ldi ekan. Xamsun 5, xamsatun 5 bu ham. Sittun 6, sittatun bu ham 6. Sab'un 7, sab'atun 7 bu ham. Samanin chiqsa, ya'ni tilning uchi ikkita tishni orasidan chiqadi. Samanin 8, samaniyatun bu ham 8. Sama, samanin, samaniyatun. Tis'un, tis'un 9. Tis'atun bu ham 9. Ashrun 10, asharatun yoki ashratun sukun bilan yoki asharatun 10. Xo'p. Bu oddiy son edi. Mana bu yerda esa sanoq son. Al-awwalu birinchi. Xo'p, ad-darsul awwalu kitoblarimizda keladi. Birinchi dars, ikkinchi dars, sanimiz darsi nechinchiligini. O'shaning uchun buni shuning uchun sanoq son deyiladi. Al-awwalu birinchi. As-sani ikkinchi, as-salisu uchinchi, ar-rabi'u to'rtinchi. Xo'p, bu yerda cho'zar ekanmiz hammasida. Faqat al-awwalu deb unday emas. Al-khamisu beshinchi, agar muzakkar qilmoqchi, muzakkar emas, muannas qilmoqchi bo'lsak, al-khamisatu bo'ladi. Oxirgi mana bunday toy marbuta qo'shib qo'ysak muannasga aylanadi. Al-khamisu beshinchi. As-sadisu 6-chi, as-sabi'u 7-chi, as-saminu 8-chi, at-tasi'u 9-chi, al-ashiru 10-chi. Bugungi darsimiz shundan iborat.